assalomu alaykum dorishunos uz kanalimizga xush kelibsiz bugun biz sizlarga nisbatan qimmat bo'lgan 10 ta dori vositasining arzon analoglari haqida ma'lumot beramiz ushbu dori vositalarda tarkibi hamda miqdori jihatdan bir xil faqat narx jihatdan farq qiladi birinchi ko'rib chiqadigan dori vositalarimiz bular proton pompe inibitrar hisoblanadi ya'ni oshqozondagi kislotali muhitni kamaytirib beruvchi dorilardir bularning asosiy tarkibi omeprazol hisoblanadi keyingi ko'rib chiqadigan preparatimiz bular fermentativ dori vositalari hisoblanadi bularda asosiy ta'sir etuvchi moddasi pankreatin hisoblanadi ushbu dori vositalari tarkibidagi pankreatin 12 barmoqli ichakda kechadigan oqsillar yog'lar uglevodlarning hazm bo'lish jarayonida ishtirok etadi keyingi ko'rib chiqadigan preparatlarimiz og'riq qoldiruvchilar guruhiga mansub bo'lgan diklofenak natriy tarkibli dori vositalar hisoblanadi keyingi guruh dorilarimiz bu yo'talga qarshi dori vositalar hisoblanadi bularda asosiy ta'sir etuvchi moddasi ambroksol hisoblanadi keyingi ko'rib chiqadigan dori vositamiz antibiotiklarning azidromitsin tarkibli dori vositalari hisoblanadi bularda asosiy ta'sir etiruvchi moddasi azidromitsinning o'zi hisoblanadi azidromitsin nafas yo'llari infeksiyalarida qo'llaniladi endi esa zamburug'ga qarshi dori vositalaridan hisoblangan flukonazol tarkibli dori vositalarini ko'rib chiqamiz bularda asosiy ta'sir etuvchi moddasi flukonazol hisoblanadi diareyani simptomatik davolashda qo'llaniladigan loperamid tarkibli dori vositalarini ko'rib chiqamiz bunda asosiy ta'sir etuvchi moddasi loperamid gidroxloridi hisoblanadi endigi ko'rib chiqadigan dori vositalarimiz spazmolitik dori vositalar hisoblanadi bularda asosiy ta'sir etuvchi moddasi drotaverinning o'zi hisoblanadi biz sizlarga taqdim etgan ma'lumotlar shunchaki narx jihatdan solishtirish edi ularning tarkibidagi qo'shimchalar hamda sifati jihatdan ma'lum bir miqdorda farq qilishi mumkin